Assalomu alaykum. Yurtimizdagi eng quvnoq telekanal Zo'r telekanalda duel ko'rsatuvini tomosha qilayotgan qadrdon muxlislar, bormisiz, omonmisiz? Duel ko'rsatuvi efirda! Demak, duel ko'rsatuvi har xil san'atkorlarning turli yo'nalishlarini sahnaga olib chiqib, ularni o'zaro to'qnashtirib, sizga mana shunday hayajonli daqiqalarni taqdim etishda davom etadi. Bugun ham ikki yosh estrada yulduzlarini davraga taklif qilganmiz. Ularning yo'nalishlari garchi bir-birlariga u qadar yaqin bo'lishmasa-da, bugun ular o'zaro sinab ko'rishmoqchi bir-birlarini va sizga hayajonli daqiqalarni taqdim etishmoqchi. Agar tayyor bo'lsangiz, men birinchi bo'lib, demak, duel sahnasiga estradamizning yorqin san'atkorlaridan biri Muxlis Berdiyev taklif qilmoqchiman! Muxlis, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Duelga xush kelibsiz. Rahmat. Bugun duel qanaqa bo'lar ekan? Nimalar qalbingizda o'tayapti? Hayajon bormi yoki zavq bormi? Qanday hissiyotlar boshingizda kechiryapsiz? Rostini aytsam, hozir juda ham hayajonlanyapman. Endi bu yo'lga harakat qilaman, hayajonni bosib, qo'ldan kelgancha ashulalarni ijro qilib, shu ko'rsatuvimizni chiroyli olib borishga. Muxlislarni kayfiyatini ko'tarishga harakat qilaman. Mana bu qarshilar sizga, Xo'sh, agar muxlis tayyor bo'lsangiz, demak, oldiniga qasamiyat qabul qilish kerak bo'ladi. Men ortimdan takrorlang. Men Muxlis Berdiyev. Duel oldidan. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqazsam martlarcha tan olishga. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Oqshab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Muxlis, men sizni tabriklayman, duelga qabul qildingiz. Marhamat, o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Marhamat. Qadrli teledoshbinlar hamda studiyamiz mehmonlari, qadrli musiqa shinavandalari, demak, Muxlis Berdiyevga qarama-qarshi tomonda ayni kunda, demak, Telegramlarda o'zini mashhur qo'shig'i bilan minglab muxlislarning qalbini qozonayotgan, minglab, demak, musiqa muxlislarining mehrini qozonayotgan ajoyib estrada xonandasi Said Akbar! Olqishlab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Duelga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? A'lo darajada. Siz o'zingizni qanday his qilyapsiz va qanday niyatlar bilan duelga keldingiz? Niyatimiz yutish, g'alaba qilish. Mana bu qarshilar sizga. Albatta duelga hamma yutaman deb keladi. Xo'p, demak, tayyor bo'lsangiz, qasamiyat qabul qilishimiz kerak bo'ladi. Meni ortimdan takrorlang. Men estrada xonandasi Said Akbar. Duel oldidan. Raqibimni hurmat qilishga va haqorat qilmaslikka. Halol bo'lishga. Duel paytida asabiylashmaslikka. Yutqazmayman-ku, lekin harakat qilaman. Dueldan so'ng raqibim bilan ziddiyatga bormaslikka. Hakamga so'zsiz bo'ysunishga. Va jonli kuylashga qasamiyat qilaman. Oqshab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Sayrak bir tabriklayman, siz duelga qabul qildingiz. Marhamat, o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Xonimlar va janoblar, qadrli teledoshbinlar, hurmatli qo'shiq shinavandalari, demak, ko'rib turibsiz, bugun demak, estradamizni ikki yorqin san'atkorlar o'zaro bellashadi. Bugun ustoz shogird yo'q, bugun ikkala teng, demak, san'atkorlar o'zaro bellashadi. Ko'ramiz, natija qanday bo'lar ekan, vaziyat qanday bo'lar ekan. Demak, sahnaga birinchi bo'lib men Muxlis Berdiyevni taklif qilmoqchiman. Olqishlab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. Marhamat, Muxlis. O'tgan galgi ko'rsatuvimizda yosh estrada xonandasi Asilbek Sulaymonov hamda estradamizning yorqin san'atkorlaridan biri Azamat Sharipov o'zaro bellashgan edi. Muxlislarning bergan ovozlariga ko'ra, Asilbek Sulaymonov 300 ball, Azamat Sharipov 500 ballni qo'lga kiritdi.
biz Azamat Sharipovni g'alaba bilan tabriklaymiz. Chinni gullar, chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar. Mening kabi tengin bilmay, sevib qolgan kimni ular? Chinni gullar, chinni gullar, mag'rur gullar, chinni gullar. Mening kabi tengin bilmay, sevib qolgan kimni ular? Kunlar, oylar, yillar o'tdim taqdirimda eshik ochding qo'llaringga gullar tutdim senga tomon yo'llar o'tdim kunlar oylar yillar o'tdim taqdirimda eshik ochding qo'llaringga gullar tutdim chinni gullar mag'rur gullar chinni gullar mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular chinni gullar mag'rur gullar chinni gullar mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular qadri yo'qdir chinni gullar chinni gullar mag'rur gullar chinni gullar mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular chinni gullar mag'rur gullar chinni gullar mening kabi tengin bilmay sevib qolgan kimni ular Muxlis, rahmat, rahmat, rahmat. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Juda ham chiroyli ijro. Marhamat, o'z joyingizga kelib olishingiz mumkin. Xo'sh, Saidakbar endi men sizga murojaat qilmoqchiman. Muxlisni yaxshi taniysiz, qo'shiqlarini eshitgansiz. Mana bugun ijrolarini ham eshityapsiz. Endi 100% kelgan bir paytda muxlis haqida fikrlaringizni eshitmoqchiman. Endi Muxlisbek yaxshi bola, yaxshi ijodkor ukamiz, do'stimiz, qadrdonimiz. Unda biz sizni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat, qo'shig'ingiz bilan javob bering, qo'shig'ingiz bilan. Armondaman yo'ldaman qiynoqdaman do'ldaman sening ishqingda yo Dengizdaman ko'ldaman sahrodaman cho'ldaman sening ishqingda yo Armondaman yo'ldaman
qaynamdaman, doldaman senin ishqingda ya. Dengizdaman, ko'ldaman, sahrodaman, cho'ldaman senin ishqingda ya. Yan bu dardlarınga yana dardlar buldu. Ko'zlarimda ko'z yoshlarim netay yuzim kular buldu. Sening ishqingda ya. Yuragimning azoblari bevafoning sevgisidan yana dardga to'lar ko'nglim. Ushal yorning kulgusidan sensizlikdan devonaman. Olovda o'tda yonaman. Senin ishqingda ya. Sochlaringga armonlarim bog'lab qo'ygin. Yuragimni to'zon aldab qo'ygin. Soyangdaman, so'ldaman, shindaman, o'ngdaman senin ishqingda ya. Armondaman, yo'ldaman, qiynoqdaman, doldaman sening ishqingda ya. Dengizdaman, ko'ldaman, sahrodaman, cho'ldaman sening ishqingda ya. Sening ishqingda ya. Oferin, oferin, bravo, bravo. Judayam chiroyli, judayam chiroyli. Rahmat, rahmat, rahmat. Marhamat, o'z joyingizga kelib olishingiz mumkin. Judayam chiroyli, judayam chiroyli. Xo'sh, demak, Said Akbar ijrosidagi ajoyib qo'shiqni tingladik. Ana endi men muxlisning fikrini eshitmoqchiman, muxlis. Endi bugun bilaman, hayotda siz do'stsiz, hamkorsiz, ijodiy hamkorsiz, lekin bugun raqibsiz. Nima deysiz ijrosi haqida? Bu ashulani birinchi eshitganimda muxlis bo'lib qolganman, lekin bugun yomon masaga yaxshi. Rahmat. Mani oldimda hayajonlandilar ekan. Omon bo'ling, omon bo'ling. Hozircha shunaqa. Hozircha shunaqa, hozircha shunaqa. Oqshilab qo'yamiz, oqshilab qo'yamiz chiroyli qarshilar bilan. O'zaro hazillar bilan almashib oldik, ana endi baho berish daqiqalari yetib keldi. Haqiqiy bahoni Muxlis beradi. Muxlis Berdiyev, shuni esingizga chiqarmang. Demak, birinchi bo'lib Muxlis Berdiyevga atalgan ovozlar, marhamat qo'llaringizni ko'taring. Muxlis Berdiyev, chinni gullar, chinni gullar. Muxlis Berdiyev birinchi shartda 34 ovozni o'xshab qo'yamiz ular chiroyli qarshilar bilan. 34 ta. Yaxshi natija, muxlis, yaxshi natija. Ana endi men, demak, Said Akbarga berilgan ovozlarni ko'rmoqchiman va hisoblamoqchiman. Marhamat, marhamat, Said Akbarga berilgan ovozlarni hisoblaymiz. Bugun studiya mehmonlari yoshlar, yoshlar. Shunday qilib berilgan ovozlar 37 ta! Oqsilab qo'yamiz chiroyli.
سلام بله یوملاماس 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 رحمت رحمت مخلص وضعیت نمی دید تو را حالا دیگه مسافه اونچالی یک قرار ماست لیکن ات کنش کره بودویل کرچ بولش کره نمایت ماز وکال شرط ده کایس خوشگ موسیقی اسکیل ندیگن کلنچک ناملی اش ولی مایت ویر ماست مرحمت مرحمت سخن که دکلی خلاص مانا بخواستی لرسیز گیا مانا بخواستی لرسیز گیا من دکونیل بار دیگندم منگه بولر یار دیگندم من دکونیل بار دیگندم منگه بولر یار دیگندم آلگاندم وعدسنه بی وفالی کار دیگندم خیال بوده بلند چگم یولگش کار کنن چگم بلسم مینگه یار ایمسکن کنگلم گه خیچ زار ایمسکن برسیگنم بار دیمسکن تویف قویب تگون چگن یولگه چکار کنن چگم کرگم کلده کرالمدم سرر سوزم سرالمدم کرگم کلده کرالمدم سرر سوزم سرالمدم تویگه من برالمدم خیر دیا قلالمدم خیر دیمای ایرن چگم یولگه چکار کلن چگم آفرین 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 تسنه تسنه جدیم چرایله جدیم چرایله مرحمت مخلص سوز جایینگزی گلو والشینگز مکن سید اکبر کوری افسوز ما مخلص بو گل باشقا چیون الاشتالده سید اکبر نما بلن جواب کلمز نما بلن جواب کلمز خودن که گنچه بر شرین نرسه ات بیارم. مرحمت مرحمت مرحمت. بس سیدن آقشلیم از بس سیدن آقشلیم از و سیدن چرایل خوش کتولم از. کیل دل کش کیل دل کش دو تان آورن کیل دل کش کیل دل کش دوتانارم خمارم یاس خمارم یاس خمارم قلب صداسی بولب ینگر کلم دیار ایلنی تینلب آرام آلسن سویک لیارن قلب صداسی بولب ینگر کلم دیار ایلنی تینلب آرام آلسن سویک لیارن آخشنا خویم از آخشنا خویم از یوم نباز یوم نباز جنیم چرایلی جنیم چرایلی مرحمت دوست جوینگز دیگر ولش اینگز مکن آنی اند مرحمت وکال شرط ده اولارگه آواز بیرین مرحمت برینچ بولب مخلص بردیم که اتالگیان آواز در اینگز دخ سبلیم از مرحمت شنده قلب وکال شرط ده مخلص بردیم قرقی کیبال براو براو آنی اند مین دیوایک اجوی بیستر آده خوانده سی سعید اکبرگی برولگین آواز در اینگیز سابل باقچی من خانه مرخمت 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 شون دیگر بالر خساب لنده وکال شرطی ده سعید اکبر یگرمه یکتی بال توپ لدنر آخشنا پویمز
Ahval chatoq saydagi bar, ahval chatoq. Demak, studiyadagi muxlislarimiz o'z ovozlarini berib bo'lishdi. Hal qiluvchi shartda esa tele tomoshabinlarimiz ovoz berishadi. Qadrli teletomoshabinlar, Zo'r telekanalni kuzatib boring. Duel davom etadi. Ko'rishguncha!